Muhtazar Abdulhakim she'rlaridan o'qib eshittirsak. Nur ustiga alo nur bo'lgan bo'lardi. Albatta, ibodat she'ri juda ham ko'plab kitobxonlar, she'riyat ixlosmandlari sevib mutolaa qiluvchi she'rlardan biri. Rad etmagil dahriy deb meni, mustajob et ezgu doim. O'g'il ko'rsin, o'g'li yo'q odam, qizi yo'qqa qiz ber xudoyim. Umid bilan dunyoga kelgan farzandsizlik dog'in tuymasin. Hech parranda, hech darrandaning qo'y, iloyim pushti kuymasin. Qulunlar ber, saodatmand et. Har bir tulpor, har bir duldulni avlodidan mosuvo qilma. Biron to'ti, biron bulbulni. Qo'ralarga soladi qiron, uyalarda qiladi buzg'un. Bola ko'rsin baribir bo'ri, jo'ja ochsin baribir quzg'un. Qoraysa ham dastidan falak, junjiksa ham dastidan bog'lar. Zaxchalar ko'p sernasil bo'lsin, o'zlaridan ko'paysin zog'lar. Uzumlar ko'p meva bersinlar, gujumlar keng soya bersinlar. Mayli pechak, mayli alaf ham ildizini yoya bersinlar. Menga she'r bermasang berma kel, boshqalarni qilma nolonlar. Mayliga bosh qorong'i bo'lsin, mening yuragimga ilonlar. Shudir senga o'tinchim, nolam, iltijo ham faryodim doim. Baxtimizga o'zing yolg'izsan, shu baxt bizga bastir xudoyim.